Ladi firmani ko'pchilik biladi. Ko'ringlar. Juda ham trendga chiqqan. Mana shunisi, mana shu modelimiz ko'p sotiladigan. Bu yil yangi chiqdi mana modelimiz. Ko'ring, materiallarga gap bo'lishi mumkin emas buni. Buni boshqa rangi ham bor. Mana ko'ring. Eng birinchi qilib Radi deb Ladi taratgan shu materiallari bo'ladi. Tepada ko'ryapsiz. Tiger qo'plikligi. Keyin bunisi bor, balchimerlarga. Mana yana bularga. Mana buni bular ham bor. Mana o'sha aytganim, ko'ring. Ich kiyim olmoqchi bo'lsangiz, bizada dona bor, ich kiyimda. Pijama ko'ryapsiz. Naskilar ko'ryapsiz. Mana bunaqa pachkada bo'ladi. Mana shuni bir pachka olsangiz bo'ladi. Bir dona naski sotilmaydi. Bir pachka, bir pachka sotiladi. Keyin anaqangi подарочный naskilarimiz bor. Вообще zo'ridan qarang ichlarini. Bular unaqalarga bersangiz bo'ladi. Sepga solsangiz bo'ladi, подарка ga bersangiz bo'ladi. Hidli bo'ladi, приятный hid keladi. Ichida shuni ochganingizda hidi chiqib turadi. Keyin hozirgi paytda cho'milishga купальник lar juda ko'p sotilyapti. Bulardan hammasidan dona, размер hammasi bor. Keyin bunaqa упаковка li коробчи qalpoqlari, maskilarimizdan bor. Erkak, ayol hammasiga ich kiyimlarimizdan yetarlicha bor. Bemalol aloqaga chiqsangiz yetkazib beramiz. Kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.